Neuralink bu Elon Muskning kompaniyalaridan biri va u bemorlarga qanaqadir funksiyasi yo'qolgan bo'lsa, neurologik funksiyasi o'shani tiklashga yordam beradigan kompaniya. Bugun The Link degan gadjet haqida gaplashamiz. The Link bu tanga hajmidagi kichkina kompyuter, u maxsus ravishda bosh miyaning harakat markaziga, ya'ni harakat po'stlog'iga o'rnatiladi. Bu kompyuter oddiygina kichkina chipdan va uni tagida joylashgan 1024 ta toladan tashkil topgan, ya'ni elektroddan tashkil topgan. 1024 ta elektrod 64 ta sim orqali, soch tolasidan ham ingichka bo'lgan sim orqali bosh miya po'stlog'iga o'rnatiladi. Buni albatta neyroxirurg qilolmaydi, chunki juda ham kichkina joyda va juda ham aniqlik kerak. Shuning uchun maxsus robot orqali, o'sha robotning ninasi bor va ninasi orqali 64 ta sim o'sha bosh miya po'stlog'iga o'rnatiladi. Bu nimaga kerak? Masalan, bemorlarda tetraplegiyaga uchragan bemorlarda bu har xil sabablarga ko'ra bo'yin umurtqasidagi travma yoki o'sha bo'yin qismidagi orqa miyaning shikastlanishi sababli tetraplegiyaga uchragan bemorlarda qanaqadir darajada harakatni tiklashga yordam beradi. Masalan, o'sha chip orqali bemor o'tirgan holatda o'sha fikrni, ya'ni harakatni o'ylaydi. Chip, o'sha kompyuter buni decoding, ya'ni kompyuter tiliga tarjima qilib beradi va shu orqali bemor fikrlari bilan faqatgina o'sha harakat haqida o'ylabgina, masalan, kompyuter mishkasidan foydalanadi. Kelajakda men tasavvur qila olaman, masalan, egzoskeletga ulangan o'sha tetraplegiyasi bor bemor o'zini qanaqadir darajada harakatlantirishi mumkin. Aytgandek, siz o'ylayotgan bo'lsangiz, odamni tafakkurini yoki yangi g'oyalarini o'sha chip orqali sizga singdiradi desangiz noto'g'ri. Chunki bor yo'g'i bu chip sizni bosh miyangizdagi eng primitiv bo'lgan zonada, ya'ni harakat markazida joylashgan va shu bilan sizni faqatgina harakatingizni o'zgartirishi mumkin.